Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana kecha biz tug'ilgan kunimizdi. Hali ham davom etyapti bo'lgan kun. Bugun kechagidan ham ajoyib sovg'a bo'ldi. Ya'ni mana bizda kichkinagina ijodimizga befarq bo'lmagan insonlar bor ekan. Fan klubimiz bor ekan. Mana tashkil qilib, chaqirib, mana shunday ajoyib sovg'ani tayyorlashdi. Menga bundan juda ham xursandman. Iloyim barchalarga omad tilayman. Sog' bo'linglar, boringlarga shukr. Instagram orqali bizni kuzatayotgan muxlislarimizga ham kattakon rahmat. Ko'pchilik kommentariya bildirdi, ko'pchilik direktdan tabriklar. Hammalarga rahmat, joningizga sog' bo'lsin. Hammalarni yaxshi ko'raman. Rahmat. Mana do'stlarim, bugungi qanday davom etyapti? Mana shunchalik yaxshi insonlarimiz bor ekan, hamda ba'zilar juda ham uzoqlardan kelib ko'rgan, Alloh rozi bo'lsin. Buning ustiga shuncha diydor ko'rishdik, shuncha kishilardan kelishdi, buni ustiga sovg'a ham olib kelishibdi. Mana hozir ochib ko'ramiz. Kelsang shahzod. Chata, bu xona. Obidjon Nasriddinovni shaxsiy kolleksiyasiga olib qo'yamiz. Hammalarga rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Sog' bo'ling. Sizga ham rahmat kelganingiz uchun. Rahmat. Shunaqa gap.